Mashalloh, hoji aka, nafaqat O'zbekistonda, butun dunyoda antikvar hisoblanadigan Qur'oni Karimni qo'lyozma nusxasi. Buni kattaligini qarang, og'irligi 100 kilo chiqar ekan. Agar siz bu narsani u kim sotmasa, sotuvdan hech qachon topa olmaysiz. Bismillah, ichini ochib ko'raylik. Mashalloh. Qori aka, mana shu hammasi qo'lda yozilganmi? Hammasi qo'lda yozilgan, yozuvlar qo'lda yozilgan, naqshlari shu naqqosh ustalar tomonidan chizilgan. Qarang, mana shu qismlari tilladan dedingiz, a, naqshlarini. Mana shuni yozishga qancha vaqtingiz ketgan, umringiz ketgan? 4 yildan oshiq vaqtimiz ketdi. O'sha Qur'oni Karim to'liq 30 pora ko'chirib chiqilgan. Mashalloh, 4 yil umr sarflangan. Qarang, bu narsadan o'zi dunyoda ko'pmi? Sanoqli narsa. Xattotlarni ham hammalari ko'chiraveradigan narsa emasda. Ha, hech kim bunaqa ko'p vaqtini sarflamaydi, sarflasa ham sotuvga qo'ymaydi. Shunaqa, xuddi shunaqa. Yopiq odamlarning orasida juda katta summalarga sotiladigan narsalar. Buni aslida nima maqsadda sotib olishadi deb o'ylaysiz? Ota onasiga hadya qilish uchun yoki o'sha biron bir masjidga yoki muzeyga hadya qilishlari uchun ham sotib olishlari mumkin. Bu narsani o'zi asli narxi yo'q. Buncha umr, bunga sarflangan mehnat, pul. Men o'ylayman, bizada zakotini o'zi bir 5-600 ming dollar chiqadigan hoji akalar bor. Ishonasizmi yo'q? Bor rostdan. 50 ming, 100 ming zakot olib borib beradigan odamlarni taniyman. Hoji aka, xohlasangiz uyingizga bundoq muzey qilib qo'yib qo'ying. Xohlasangiz O'zbekistonni yana ham obro'sini ko'tarish uchun qaysidir yangi ochilgan masjidga olib borib qo'ying. Turistlar ko'rsin, O'zbekistonda shu darajada katta Qur'on mushafi qo'lyozmasi borligini bilishsin. Taxminan shu bilan bir xil bo'lgan mushaf 150 ming dollarga sotilgan deb eshitganman Qozog'iston davlatiga. O'zbeklar Ustozlarimiz tomonidan ko'chirilgan u ham. Bu ham mana hujjatlarni ko'rdim. Qani, mana O'zbekiston musulmonlar idorasi tomonidan tasdiqlangan. Ya'ni Qur'on bilan birga bir har bitta varog'i tasdiqlanganda, o'zi buni nimaga sotib oldi? Hozir moddiy nimamizni to'g'irlab olsak, yana boshqatdan yangilarni ko'chirish niyatimiz bor. Yana 4 yil, 5 yil umr sarflab, Shunaqa. bahosi yo'q aslida. Aytdim-ku, 100 kilo mashinani zo'rg'a ko'tarib turibdi. Nechi pulga berib yubora olamiz? 100 ming deyapmiz, 90 ming bo'lsa berib yuboramiz. 90 ming dollar. 90. To'g'ri, bu narsani hamma ham sotib ola olmaydi. 100 mingga ham Qur'on bor, 500 mingga ham Qur'on bor, tekinga ham bor kimdir hadya qilsa. Lekin buncha umr sarflangan, qo'lda yozilgan, tilla suvlari yurg'izilgan mushafni siz, aytdim-ku, kimdir sotmasa topolmaysiz. Sotuvda yo'q umuman. 90 ming dollar ekan. Kimdir aynan mana shunaqa noyob narsani sotib olmoqchi.